Mug'anniy domlaning shogirdlaridan biri shoir Davron Hotam ustozi bilan so'nggi uchrashuvi O'shdagi ijodkorlarning ilhom klubida bo'lib o'tganini, holsizligiga qaramay G'anijon aka u yerga kelishni kanda qilmaganini aytadi. Shunday insonlar bo'lar ekan, ular jismonan nochorlashgani bilan o'sha gapdagi, fikrdagi salovat doimo insonni bir baquvvatday qilib ko'rsatar ekan. Biz o'sha eng so'nggi oxirgi marta gaplashganimizda ham qanchalik bir betobligi bilinmasin, nimagadir xayolimizda Domla baribir kuchlidek sezilardi menga. Qulog'i nochor edi Domlani, ko'zlari xiralashib qolganda, lekin bugungi kunni juda ham bir chiroyli tahlil qila olayotgan edi. Oxirgi kunlar ham siyosat yoki adabiyot haqida ham juda tiniq va sarbast bir fikrlarni bildirayotgan edi Domla. Shuning uchun ham xuddi yo'qotmaydigandek, xuddi Domla hali juda ham bir baquvvatdek tuyulardi nazarimda, deydi Davron Xotam. G'anijon Xolmatov 1949 yil 5 fevralida O'shda tavallud topgandi. 1966 yili o'rta maktabni bitirgach, u Ostrovskiy nomidagi Toshkent teatr va rassomchilik san'ati institutiga o'qishga kirgan. Oliygoh tahsilidan so'ng G'anijon aka 1970 yili Bobur nomidagi O'sh o'zbek musiqali drama teatriga ishga kirgan va 2007 yilgacha bu dargohda aktyor, rejissyor va bosh rejissyor bo'lib ishlagan. Bu orada o'rta maktablarda o'qituvchilik bilan ham shug'ullangan, to'garaklarga rahbarlik qilgan. G'anijon Xolmatov Qirg'iziston va mintaqa hayotiga oid siyosiy tahlillari bilan Ozodlik mushtariylariga ham yaxshi tanish edi. Mug'anniy qariyb 40 yil mobaynida qirg'izistonlik o'zbek qalamkashlarining ilhom klubida doim peshqadam ijodkor, ustoz shoir sifatida shogirdlariga o'rnak bo'lib kelgan. Mug'anniyning Suyanganim tor bo'ldi, ikki kitobdan iborat 100 pora dil, Sen ketding asta-asta, Qazo darslari kabi kitoblari yorug' ko'rgan. Shoir 100 pora dilning 3-chi, 4-chi, 5-chi kitoblari, 500 g'azalni o'ziga jamlagan Aruzi armonlar nomli devon, Ruhning ko'z yoshlari, Qazo darslarining 2-chi jildini nashrga tayyorlab qo'ygandi. Mug'anniyni aksariyat qo'shiqchi shoir sifatida bilardi. Shoir she'rlariga bastalangan qo'shiqlarni Sherali Jo'rayev, Rasuljon Uraimjonov, Muhriddin Xoliqov, Oxunjon Madaliyev, Muhammadkarim Soyipov, Hamidullo Matxoliqov va Diloran Soyipova kabi taniqli xonandalar ijro etganlar. Biroq shoir ijtimoiy lirikada ham zamonaning ilg'orlaridan biri edi. Tangriga arz etgali, zolimni qarz etgali, dindor do'stim o'tirgan zindonini izlaydi. Zolim shohni kuylagan, muzdiga pul chiylagan, shoir og'am yo'qolgan, iymonini izlaydi kabi va boshqa yuzlab misralar bunga misol bo'lishi mumkin. So'nggi yillarda Mug'anniyning g'azallarida, to'rtliklarida sofiyona ohanglar kuchayib borayotgandi. Shoirning bevosita Rabbim xitobi bilan boshlanadigan 500 dan ziyod to'rtlik yozgani ma'lum. Rabbim, mazoring ko'chdi deb suyuntir, shafoat libosini kiyintir, Karbalo dashtiga qo'nibmiz, shahidlar qoniga ivintir. Va yo Rabbim, quvg'inlik davri bitdi, bandang xurlikka yetdi, yerosti yo'llaridan vatanga jo'nab ketdi kabi to'rtliklari shular jumlasidandir. Shoir Mug'anniyning janozasi 9 iyun kuni ertalab soat 8 da o'qilishi, so'ngra esa O'shdagi Jiydalik qabristonida tuproqqa berilishi aytilmoqda.